Dasturimiz davom etadi. Yo'l harakati ishtirokchilari diqqatiga. Tog'li hududlarda ob-havo sharoitining o'zgarishi, kechqurun va ertalab qalin tuman tushishi avtomobil yo'llarida, ayniqsa dovon yo'llarida ko'rinishni cheklab bir qator noqulayliklarni keltirib chiqarmoqda. Shu munosabat bilan Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti haydovchilardan transport vositasini boshqarish paytida murakkab ob-havo sharoitini hisobga olishlarini, zarurat bo'lmaganda tungi vaqtlarda harakatlanmaslikni, piyodalardan yo'lni kesib o'tishda o'ta hushyor bo'lishlarini, kattalardan yo'llarda bolalarning harakatini nazoratga olishlarini so'raydi. İçki İşler Vazirliği Cemaat Hafsızlığı Departamenti, Yol Hareketi Hafsızlığı Hizmet Hadımları, haydovchilardan transport vositalarini boshqarish paytida, ob-havo sharoitini inobatga olishlari, zarurat bo'lmaganda, tungi vaqtda harakatlanmaslik, piyodalardan yo'lni kesib o'tishda o'ta ehtiyotkor bo'lishni so'raydi. Ob-havoning keskin o'zgarishi munosabati bilan avtomobil yo'llari larda qor to'planish holatlari muzlamalar hosil bo'lishi kuzatilmoqda. Shu munosabat bilan Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan ya'ni joylarda mobil postlar tashkil etilib, bunda post patrul xizmati, yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari, profilaktika inspektorlari xizmat olib bormoqda. Bundan tashqari yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan hamkorlikda yo'l tashkilotlari bilan birgalikda barcha yo'llarda tozalash ishlari olib borilmoqda. Ayniqsa Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani, shuningdek Qamchiq dovonlarida maxsus, ya'ni zamonaviy maxsus texnikalar ajratilib muntazam ravishda yo'llar tinimsiz tozalanib kelmoqda. Bunday vaqtlarda belgilangan tezlik talablariga qat'iy amal qilish muhim ahamiyatga ega. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari haydovchilardan tog'li hududlarga chiqishda yetarlicha miqdorda yonilg'i zaxirasiga ega bo'lishni, istish tizimi, oyna tozalagichlari nosoz bo'lgan, yaroqsiz shinalar o'rnatilgan transport vositalaridan foydalanmasliklarini eslatib, ularga harakatlanish xavfsizligiga oid tegishli ko'rsatmalarni berishmoqda.